Met Gala 2026 bizni aldadi. Hamma kutgan vizual portlash qani? Bu san'atmi yoki shunchaki tushunarsiz kiyimlar paradi? Keling, kimlar mavzuni umuman tushunmaganini ko'ramiz. Avvalo, Sam Smith. Cristian Siriano'dan bu ulkan qora pardani kiyishdan maqsad nima edi? San'at deyishdi, lekin ko'proq deraza pardasini o'rab olganga o'xshaydi. O'ta zerikarli va ma'nosiz. Kim Kardashian metal korsetda haykal bo'lishga uringan, lekin faqat qiynalayotgan temir parchasida ko'rinib qoldi. Bu moda emas, bu shunchaki absurd. Rihanna va Cardi B ham bu yil hayratlantira olmadi. Rihanna o'ta oddiy yo'lni tanladi, Cardi esa to'rlar va katta gullar ichida shunchaki adashib qolganga o'xshaydi. Lekin hamma ham xato qilmadi. Anokai Met Galaga juda mos keladigan nafosat bilan chiqib keldi. Ba'zilar kiyimning og'irligi ostida qolib ketgan bo'lsa, Anokai o'zining dramatik va nozik libosida haqiqiy libos san'atining nafisligini ko'rsata oldi. Haddan tashqari oshirib yubormagan, lekin kechaning eng chiroyli obrazlaridan biri bo'ldi. Beyonce esa har doimgidek kiyim emas, balki muzeydagi tirik skulptura ekanligini isbotladi. Mana buni kostyum art desa bo'ladi. Xullas, yulduzlar Couture'ni oddiy kiyim darajasiga tushirib yuborgandek. Sizningcha kim eng yomon kiyimda? Sam Smithning pardasimi yoki kimning temir korseti? Kommentarda o'z fikringizni qoldiring.